Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Sizning e'tiboringizga keyingisi elektrlashgan temir yo'lini yuqori tezlikli harakatga moslash mavzudagi ma'ruzani boshlaymiz. Ilgari ekspozitsiyada bo'lgan temir yo'l uchastkalarida yuqori tezlikdagi harakatni tashkil etish uchun ularga qo'shimcha talablar qo'yiladi. Qo'shimcha talablarning asosiy konsepsiyasi yuqori texnik ehtiyojli ko'rsatkichlari ta'minlash va yuqori tezlikdagi harakatga qo'yiladigan qo'shimcha talablarni to'liq bajarish bilan birga elektr ta'minot tizimi qurilmalarining to'xtovsiz buzilmay ishlash ehtimolini oshirishdan iborat. Alohida uchastkalar va magistral perigonlari bo'ylab harakatning maksimal tezligi yo'lning holatini va uning harakatlanishi tartibi bilan o'zaro ta'sir etishini kompleks baholash strategiyasida belgilanadi. Tortish elektr ta'minot qurilmalari mazkur shartlar bo'yicha qabul qilingan darajada farq bo'lmagan harakatlar nishonining maksimal tezligini chizilmasligi lozim. Yuqori tezlikdagi elektr harakatlanish tartibini yaratish va uni eksploatatsiya joriy etishda uning tok olish tizimi, tok priyomniklari, ularning miqdori va o'zaro joylashuvi mazkur talablarga va amaldagi me'yoriy hujjatlar hamda yo'riqnomalar muvofiq bo'lishi zarur. Ish hajmi va ularni amalga oshirish bosqichlarini belgilash amaldagi qurilmalarning quyidagi keltirilgan talablarga muvofiqligini tahlil qilishdan boshlanadi. Real uchastkalarni rivojlantirish istiqbolida ko'zda tutilgan harakatning barcha turlari uchun elektr ta'minot tizimini qayta tuzish zaruriy hajmi elektr parametrlarini hisob natijalari asosida belgilanadi. Zaruriy talablarga javob bermaydigan qurilmalar va tez yurar harakatining ishga tushirilgan buyon xizmat muddatini 75%ga o'tgan yoki ichkanlik qobiliyati ruxsat etilgan yuklamalar 25%dan ortiq darajadagi tushib ketgan qurilmalar zudlik bilan almashtiriladi. Shuningdek, harakatlanishning mavjud ham hajmidagi ishchan harakatlanish davrida nominal yuklamaga nisbatan 90%ga ortiq yuklanishiga ega bo'lgan qurilmalar ham almashtiriladi. Kontakt tarmog'ini rekonstruksiya qilish, modernizatsiyalash va kapital ta'mirlashda, loyihalash qisqich bosqichida, qurishda va ekspluatatsiya davrida tejashqorlik, ishonchlik va uzoq muddat xizmat qilish belgilangan parametrlari ta'minlovchi samarali tizimni yaratish masalasi birinchi o'ringa chiqadi. Xususan modernizatsiyalangan tizimida belgilangan xizmat muddatini ta'minlovchi resursiga ega bo'lgan konstruksiyalar, qurilmalar va texnologiyalar qo'llanishi, shuningdek, o'zini o'zi rostlash, boshqarish, monitoring diagnostikasi va rezervlash prinsiplardan foydalanishi lozim. Shu bilan bir vaqtda yuk poyezdlarining harakat tezligi va og'irlik me'yorlarini oshirish imkoni ko'zda tutilishi zarur. Uchastkalarni tez yurar harakatga tayyorlashda ekspluatatsiyadagi osmalarni tezkor tezlik uchun tavsiya etilgan parametrlarni muvofiqlarni tekshirish minimum moddiy va mehnat xarajatlarini kelib chiqish, kontakt osmalarini
malabalarga muvofiq o'rnatilishi uchun ishlarning zaruriy hajmini aniqlash zarur. Tez yurar uchastkalar perigonlarda va stantsiyalarda asosiy yo'llarda bitta yoki ikkita kontakt qismlariga ega bo'lgan kompensatsiyalarga kontakt osmonini qo'llash lozim. Stantsiyalarning asosiy yo'llarida tezlik cheklansa, yarim kompensatsiyalangan osmonni qoldirish mumkin. Kontakt qism vertikal kuchini kamaytirish va harakatlanuvchi tarkibini barqaror elektr ta'minoti bilan ta'minlash maqsadida zanjirli osmalarda yuqori darajadagi solishtirma taranglikka ega bo'lgan troslar va simlarni qo'llash talab etiladi. Kontakt osmani modernizatsiyalarida trosning nominal tarangligi 15-20 kN, legirlangan simlar ko'proq, kontakt simlar 13-16 kN, resort trossi 2,5-3,5 kN chegarasida bo'lishi lozim. Resort trossni tavsiya etilgan uzunligi 16-18 metr. Kontakt tarmog'ini yangi o'rnatilgan uzillari armaturasi va konstruksiyalari ishonchli va uzoq muddat xizmat qilish yuqori ko'rsatkichlar ega bo'lishi lozim. Tayanch va kontakt kundalar troslarning xizmat muddati 50-70 yil. Izolyator 30 yil. Simlar, armaturalar va kontakt konstruksiyalar kontakt simdan tashqari 50 yil. Kontakt sim o'zgaruvchan tok uchastkalarida qayta almashtirish, tok qabul qilishning 1,5 million o'tishi hamda doimiy tok uchastkalarida 1 million o'tishi ta'minlash lozim. Yangi qo'llaniladigan konstruksiyalar, jumladan anker bortlar, ankerlarning zubotlari va boshqa po'lat va chuyan armaturasi sinxronlanadi. Barcha turdagi tok o'tkazuvchi qisqichlar termik ishlovga va korroziyaga qarshi chidamli bo'lish, kontakt simlar bilan birlashtirilgan armatura esa minimal og'irlikka ega bo'lishi zarur. Rangli metaldan ishlayotgan armatura odatda shtamplangan va prokatli profildan qisqich bortlari korroziya qarshi chidamlik materiallardan tayyorlangan. Torlar egiluvchan trosdan tayyorlangan, ular kontakt simni otish balandligi belgilangan aniq bilan 160 km/soatda plus minus 20 mm, 180 km'da 15 plus minus 15 mm, 200'den 250 km/soatgacha plus minus 10 mm. Vertikal rostlash imkonini ta'minlash zarur. Tokning oqib o'tishi zarur bo'lgan joylarda metal torlar izolyatsiyalovchi elementlarga ega. Kompensatsiyalangan osmalarda kontakt simlarni vertikal rostlash shunday amalga oshiriladi. Tayanchlarni yaqin joylashgan uchastkalar orasidagi yig'ilishi strelkasi 0.001 ga teng bo'lgan masofadagi oddiy torlar oralikning o'rta qismida egiklik bilan o'rnatiladi. Bunda kontakt simning egilishi siz holatini istisno yetib bo'lmaydi. Tayanchdan ko'taruvchi trosdagi yaqin joylashgan torgacha bo'lgan masofa resort trosning uzunligi 16-18 metr bo'lgan holatda 13-15 metrni tashkil etishi lozim.
Resort krosni uzunligi 16-18 metr bo'lgan holatda prolet uzunligidan qat'iy nazar tayanch uzunligidagi vertikal torlar tayanch o'qidan 2-6 metr oralig'da o'rnatilishi lozim. Kompensatsiyalangan resort osmada kontakt simlarining tebranishi kamaytirish maqsadida tayanch uzunliklarida kontakt simni konsol osti egari yoki ko'taruvchi tros bilan birlashtirilgan chiqlovchi torlar o'rnatilishi mumkin. Bitta kontakt simga ega bo'lgan kompensatsiyalangan osmadagi torlar oraliklarda odatda 8 metrni tashkil etadi. Kompensatsiyalangan osmasining ikkitalik kontakt simlaridan harakatlanish biri shaxmat tartibida mustaqil tarzda ilinadi. Bunda yon torlar o'rtasida masofa 4-5 metrni tashkil etadi. Relslar qalinligi ustida kontakt simni ilish bo'yinligi elektrlashgan temir yo'llarda kontakt tarmog'i o'rnatish va texnik ekspluatatsiya qoidalariga muvofiq qabul qilinadi va odatda 6250 mm tashkil etadi. Kontakt simning bir balandligidan ikkinchisiga o'tishida qiyaligi 160-200 metr va 250 km soatda tezliklarni uchun Mostralyuzda 0.002 va 0.001 dan oshmasligi lozim. Bunda asosida qiyalikka ega bo'lgan har bir uchastkaning ikkala tomonida o'tish uchastkalari tashkil etiladi. Mazkur uchastkalarda sim qiyaligi asosiy qiyaligidan 2 barobar kam bo'lishi zarur. Asosiy qiyalikka ega bo'lgan har bir uchastkaning uzunligi 2 oralikdan prolet kam bo'lmasligi, o'tish uchastkasining uzunligi esa bir oralik kam bo'lmasligi lozim. Sun'iy inshootlarga yaqin hududda kontakt simni 2 oralikning har bir tomon bo'ylab ulash balandligi inshootning o'zidagi balandlik kabi bo'lishi zarur. Kontakt simni ilish balandligini kamayishi yoki oshib ketishi kuzatilmagan uchastkalarda sun'iy inshootlar, o'tish joylari, tayanch nuqtalaridan simni ilish balandligi farqi nominal qiymatiga nisbatan 0.05 metrdan oshib ketmasligi zarur. Fiksatorlar shunda o'rnatilishi kerakki, bunda kontakt simi tok priyomniklari bilan 300-350 mm erkin ko'tarilishi ta'minlanishi lozim. Bu holda teskari birikkan fiksatorning kontakt va asosiy stejini yoki pastki fiksatorlovchi tros o'rtasida masofa 500 mm'dan to'g'ri fiksatorniki esa 400 mm'dan kam bo'lmasligi lozim. Tayanch uzunligi zonasida fiksatorlarning shamol natijasida buzilishining oldini olish chora-tadbirlari, qattiq tirkanlar, yordamchi stejni, ko'tarish cheklovchilari va boshqa qo'llanishi kerak. Magistrallarni rekonstruksiya qilishda maksimal tezlikda uchastkalarda fiksatorlarning yordamchi stejlari qo'llash maqsadida muvofiq kontakt tarmog'i konstruksiyasini birikkan detallar va uzunlar elementlarning elektr yeyilishini oldini olish maqsadida mos holdagi texnik yechimlar qabul qilinadi. Masalan, kompensatsiyalangan osmada kontakt sim va ko'taruvchi tros alohida ankerlanadi, kompensator tormoz qurilmalari bilan jihozlanadi, troslar zanglamaydi, bo'lakdan tayyorlanadi. Kontakt sim va ko'taruvchi trosni taranglashning real qiymatlarini tekshirish zarur. Ular ankerli uchastkaning istalgan nuqtasida montaj jadvallarida belgilangan
qiymatlaridan 10-15 foizga farqlanishi mumkin emas. Ushbu talabdan kelib chiqqan holda antilli uchastkaning uzunligi tanlanadi. Tez yurar harakatlanish mavjud uchastkalarda 3 va 4 oralik belgilashtirilgan konstruktiv amalga oshirish qo'l qo'llarda o'zgarish holati. Ankerlik uchastkalarining birikishi elektr harakat kuchi targ'ib ishchi tok priyomniklarining bir kontakt qosmadan ikkinchisiga silliq o'tishini ta'minlashi zarur. Chet elning yuqori tezlik magistrallarida 5 oralikli birikish qo'llaniladi. O'tish oraligidagi kontakt simlarining vertikal joylashuvi shunday bo'lishi kerakki, boshqa osmadagi kontakt simning ishlamaydigan tarmog'ini qabul qiluvchi harakatlanadigan to'q qabul qilgich qiyaligi nominal bo'lishi lozim. Izolyatsiyalovchi birikish joylarida chiqish tarmoqlaridagi chinni izolyatorlar o'rniga polimerli izolyatsiyalovchi elementlarni qo'llash mumkin. Bu o'tish tayanchlaridagi birikish osmalarining kontakt simlari o'rtasida vertikal masofani 300-350 mm'ga kamaytirish imkonini beradi. O'tish oraligiga ikkala tomondan birikkan bitta ikkita oraligida kontakt simlarining o'tish oraliklaridagi asosiy qiyaligining yarmiga teng bo'lgan oralik qiyaliklar bilan ilish balandligiga bo'yicha rostlanadi. Stansiyadagi havo strelkaning konstruksiyasi ular bo'lib to'q priyomniklarning qonqorli o'tishiga kafolatlantirish lozim. Buning uchun quyidagilar talab etiladi. Havo strelkalarini tashkil etuvchi osma simlarining o'zaro bo'ylama erkin uchishini ta'minlash. Birikuvchi yo'lning to'q qabul qilgichlari shoxlarning tutib qolish zonasida kontakt simlarining o'zaro vertikal suzishlarini kamaytirish. Bu maqsadda kontakt simlariga nominal dinamik ta'sir ko'rsatishga qurilmalardan foydalanish. Ko'taruvchi troslar va kontakt simlarining o'rtasida kesuvchi egiluvchan va qattiq polaka. Strelkaning joylashish hududida osmalarning vertikal egiluvchanligi qattiqligini taqsimlashni bor qarorlashtirish. Yo'lning to'q qabul qilgichlari tomonidan kontakt simni turtib qilish joyida uni rostlashda asosiy yo'l simiga nisbatan 20 mm'ga yuqoriroq ko'tariladi. Chet yo'lning yuqori tezlikdagi magistrallarida ikki yo'lning kontakt simlari kesishmagan holda ochiq turdagi havo strelkalari qo'llaniladi. Bunda kontakt tarmog'ining qo'shimcha uchastkasi barpo etilib, ikki yo'l kontakt osmalarini birikishi ta'minlanadi. Doimiy va o'zgaruvchan tokda ishlaydigan elektr ta'minot qurilmalarining ta'minot fazalari yoki tutashgan joylarida nitrat qo'shimchalar, stavkalar konstruksiyasi harakatlanuvchi tarkibiga tortish tokini avtomatik o'chirish yoqishi ta'minlovchi qurilmalar bilan to'ldiriladi. Elektr o'rnatishlarni kontakt tarmoq simlariga ulashtirish kontakti zonasida xavfli qizib ketish holatlarini istisno yetuvchi usullar yordamida amalga oshiriladi. Kontakt tarmoqda
در کمالفتر گن الیکتر تکنیک خصوصیتر گن اگه بولگن تورلی مقصد در کلانه دیگن ایزالاتر چینلی شیشالی پالیمیر در خودانمش ضرور İzolatorning tuzilishi va bukilishiga sifatlangan mexanik mustahkamlik bo'yicha zaxira 4 da kam bo'lmasligi va tokning oqib ketish yo'li uzunligi 5 cm kilovoltni tashkil etish lozim. Stansiyaning asosiy va yon yo'llarini bo'ylab sedlarni Sektörler karakterinin şu takibinin tedirgini çigaralatmagan holda o'tishini ta'minlovchi yengil kichik gabaritli sektörler izolyatorlari yordamida amalga oshiriladi. Shu bilan bir qatordan Japon tajribasi harakatning tedirgida 250 300 kilometr soatgacha bo'lgan yo'llarda qo'llanilishi mumkin bo'lgan seksiyalash izolyatorlarning konstruksiyasi yaratilgan ko'rsatmoqda. Kontakt tarmog'ini katta ta'minlashda yuqori ishonchlikka ega bo'lgan va aralash armaturalarga tayanishlar qattiq kundalar, kusinlar va konservlar qo'llaniladi. Barcha ko'tarib turuvchi konstruksiyalar koroziyaga qarshi chidamligi, ochiq profili yoki naysimon kesimga ega bo'lgan metaldan tayyorlangan hamda xizmat muddati davomida yangilanishni talab etmaydi. Naysimon konstruksiyalarni qoplamasiz maxsus qotishmali alyuminiydan tayyorlash maqsadida muvofiq egiluvchan tusinlarda faqatgina bemetal to'rtlar qo'llaniladi. To'q qabul qilgichga belgilangan nominal massaga ega bo'lishi zarur. Belgilangan massasini kamaytirish maqsadida harakatlanuvchidan romlar va shoklar tayyorlashdan yengil konstruksion materiallarni qo'llash, ishchi balandlikni kamaytirish, shuningdek uzunni o'zi rostlash va avtorostlash mexanizmlarini qo'llash holda harakatlanuvchi tizimlarni bir nechta mustaqil qilchiq tizimlarga ajratish kabi amallar bajariladi. Tortish uchun elektr energiya sarfini kamaytirish maqsadida to'q qabul qilgichlarni shundan joylashtirish kerakki, ularning aerodinamik qarshiligi poyezd harakatlanishiga nisbatan minimal bo'lishi ta'minlash zarur. Tushirilgan va ishchanlik holatida turmagan to'q qabul qilgichlarni elektr harakatlanishi tarkib tomonining shakli hisobiga olish tayyorlangan qorish bilan yopish yaxshi samara beradi. Ikkitali ta'minotda ega bo'lgan harakatlanuvchi tarkibda turli tok uchun mo'ljallangan tok qabul qilgichlar navbatda-navbat o'rnatiladi. Bunda bir xil tok qabul qilgichlar kuchli tok kabeli yoki shinalar bilan birlashtirilishi mumkin. O'zgaruvchan va doimiy tok uchastkalarida bir turdagi tok qabul qilgichlarni qo'llash imkoniyatlarini ko'zda tutish lozim. Buning uchun ustki uzillari konstruktiv o'rnatishi, unifikatsiyalash va yuqori darajada samarali tok olish materiallaridan, masalan, kichik qomli metaldan tayyorlangan burchaklari stavkalarini qo'llash zarur. To'q qabul qilgichlar konstruksiyasi kontakt tarmog'ining parametrlarini hisobga olgan holda maksimal eksploatatsion tezlikdan
10-15% ga ortiq tezlikka mo'ljallanganlardir. Bundan tashqari to'xtash joyida poyezdning qo'zg'alishida hamda nominal va maksimal yuklamalardan ozod etishda to'q rejimini hisobga olinadi. Bu poyezdda to'q olish apparatining soni va turli joylashuvi belgilar beradi. To'q qabul qilgichlar davomli to'qni olish ikkinchi daqiqali rejim uchun mo'ljallanadi. Bunda kontakt plastinalar, egiluvchan elektr ulagichlar va boshqa elementlarning qizib ketishi me'yoriy hujjatlarida belgilangan chegaraviy qimmatdan oshib ketmasligi lozim. To'q qabul qilgichning ustki uzunligi parametrlari harakat tezligining oralik uzunligiga nisbatiga teng bo'lgan va 60 mm'dan kam bo'lmagan vertikal ko'chlanishdan amplitudasiga oralik bo'ylab to'q qabul qilgich o'tishidan asosiy cho'tkasidan shoq va sim bilan kontakti buzilishi minimal davomiyligini ta'minlash zarur. To'q qabul qilgich torlararo oraliklar, qattiq nuqtalar, havo streklari va birikish joylashgan o'tishda yuqori chistotali tebranishlarni hisobga olish lozim. Zarurat bo'lsa, kontakt stavkalarining har bir qatorini mustaqil rostlash tavsiya etiladi. To'q qabul qilishning o'tki uzili konstruktiv harakatlanishi romning o'tki sharniga nisbatan shoqning vertikal va aylanali harakatlanishi ta'minlash zarur. Shoqning o'rtasida to'q qabul qilgichning passiv stat bosimiga teng bo'lgan pastga yo'naltirilgan kuch ishlatilgan karetkalarning buqilishi, ularning kulib ishlashi ulushining 30-40%ni tashkil etishi lozim. Karetkalarni shoq bilan birlashtirish sharnirlar orasida o'tadigan gorizontal yoki nisbatan burilish burchagi o'rtadagi holatdan nisbatan har ikki tomondan 2-3% gradusni tashkil etishi lozim. Shoq 300-500 mm kenglikka ega u aylanishining gorizontal o'qiga nisbatan aerodinamik tomonidan mustahkam bo'lishi zarur. Shoqning ishi qismi uzunligini amaldagi normallarga muvofiq zigzag qiymatlarini va kontakt simni chiqarish qiymatlarini bo'yicha shuningdek kundalang shamol yuklamalari va elektr harakatlanishi tarkib ekipaj qismining kundalang tabranilishi hisobga olgan holda qabul qilinadi. Elektr harakatlanishi tarkibining tomoni issiqliklar, o'tuvchi qarama-qarshi va yon yo'nalishidagi havo oqimlarida vertikal aerodinamik ko'taruvchi kuchni kamaytirish imkoniyati mavjud bo'lishi uchun shoqning shakli va ularning shunga mos holda tayyorlanishi lozim. To'q qabul qilgichlarni ko'tarish va tushirish tezligi to'q qabul qilgichni boshqarish tizimini o'rnatilgan maxsus qurilmalar yordamida rostlanadi. Shuningdek, elektr harakatlanish tarkibining maksimal tezlik bilan harakatlanishi davrida hamda qarama-qarshi va yon yo'nalishida. O'zgaruvchan to'qdagi to'q qabul qilgichlarning ishchi diapazonida ko'taruvchi mexanizmning konstruksiyasi 70 Newton o'rtacha statik bosishi ta'minlash lozim. Bunda aktiv bosish 60 Newtondan kam, passiv bosish 80 Newtondan yuqori bo'lmasligi zarur. Doimiy to'qdagi to'q qabul qilgichlar uchun ushbu ko'rsatkichlar mos ravishda 90, 75 va 100 Newtonni tashkil etadi. Ko'taruvchi tushiruvchi mexanizm bosishini 10 Newtonga kamaytirishi va 30 Newtonga oshirishi mumkin.
İşçi balandlık diapazonundaki düşürücü güç 180-200 km saat tezliğinde 220 N denkken vermez. 250 km saatte tezliğinde 260 N ve 300 km saat tezliğinde 320 N. Tokamu kuruluşuna karama karşı okumunun şiddetli aerodinamik tasarı burçakı plus 1 gradus burganda oqim tezligi 85 metr soatda holatida taxminan 70 Newtonga teng aerodinamik ko'taruvchi kuchni hosil qilishi lozim. Maxsus ekranlarni o'rnatish orqali talab etilayotgan aerodinamik xususiyat olinadi. Bunda to'q qabul qilgichlarni konstruktiv o'rnatilishi hisobga olish zarur. To'q qabul qilgichlarning konstruksiyalarida gidravlik amortizatorlarni o'rnatish ko'zda tutiladi. Ular 40-60 Newton ga teng to'q qabul qilgich ustki sharginlarni egiluvchan ishqalanish koeffitsiyentini ta'minlash lozim. Shoq kontakt tarmog'ining nasos elementlari tekinga to'q qabul qilguvchilar avtomatik rejimda tushirilishi zarur. Ularning tushirilishi boshlangan vaqtda mos rejimda elektr harakatlanuvchi tarkibning bo'sh o'chirgichini avtomatik rejimda o'chiriladi. To'q qabul qilguvchining holat haqida ma'lumot mashinist kabinasi uzatiladi. Shu bilan bizning lektsiya davomini tamomlaymiz. Bitta bo'lib